Assalomu alaykum azizlar, tomosha qilayotganingiz yana bizning kanal. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podcast etingiz asmasing va keyingi dasturlarimizni o'tkazib yubormasligingiz uchun qo'ng'iroq qilishingizni mehmoningizga unutmang. Akalar, bir muddatga ekranga diqqatliroq bo'lishingizni so'rab qolamiz. Keling, aqlni chaqlovchi biz bir savolni keltirib o'tamiz. Azizlar, kechagi kun ertaga bo'lganda bugun yakshanba bo'lgan bo'lardi. Diqqat savol: ushbu kun qaysi kun? Albatta, hamma o'z javoblarini kommentariyaga yozib qoldirishini so'rab qolgan bo'lardik. Biz ushbu savolimizning javobini navbatdagi dasturlarimizda keltirib o'tamiz. Aziz do'stlar, xuddi shunga o'xshash reklama xizmatlari bo'ladigan bo'lsa, ekraningizdagi raqamlar orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Azizlar, xuddi shu sotuvdagi texnikalar o'zgalarini tez oson topishi va kanalimiz rivoji uchun layklarni bosishni ayamaysiz degan umiddamiz. Demak azizlar, biz esa sizni uzoq kuttirmagan holda ushbu sotiladigan texnikalarning ma'lumotlarini birin-ketin keltirib o'tamiz. Azizlar, biz videomizni boshladik. Ushbu ekranda guvoh bo'lib turgan T380-10 traktorimiz sirojni sotiladi. Traktorimizga yana qo'shimcha ravishda zadni mos bor qo'shib beriladi u ham. Motorlar umuman ochilmagan ushbu texnikamizning balonlari esa yangi holatda. Azizlar, traktorimiz ishga tayyor holatda ishlab turgan texnika. Umuman kamchiligi yo'q, holatlari idealni. Texnikamizning narxini 60 million so'm deyishyapti. Albatta, savdosi bor jazmaniga kelishtirib beriladi. Azizlar, ushbu texnikaga qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, ekraningizdagi raqamlar orqali boshqa yana ma'lumotlarga bo'lishingiz mumkin. Texnikamiz Xorazm viloyatida. Azizlar, biz navbatdagi texnikaning ma'lumotini aytib o'tamiz. Ushbu ekrandagi T28 traktorimiz sotuvga qo'yilgan. Traktorimizning yakka o'zi sotiladi, hech narsa qo'shib berilmaydi. Traktorimiz ishlab turgan texnika. Narxini 10 million so'm deyishyapti. Albatta, savdosi bor kelishtirib beriladi. Ushbu texnikaga qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi raqamlar orqali qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin azizlar. Qashqadaryo viloyatida texnikamiz. Azizlar, bizga navbatdagi texnikamizning ma'lumotini keltirib o'tamiz. T40lardan so'ragan uchun ushbu ekrandagi T40 rusumli traktorimiz sotuvga qo'yilgan. Texnikaga qo'shimcha ravishda pretsep puliga qo'shib beriladi. 100% javob ishga tayyor holatda. Hamma taraf remont bo'lgan texnika. Narxini 60 million so'm deyishyapti. Albatta, savdosi bor kelishtirib beriladi. Azizlar, ushbu texnikaga qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi raqamlar orqali boshqa ko'plab ma'lumotlarga bo'lishingiz mumkin. Texnikamiz Xorazm viloyatida. Ko'ring, ma'qul kelsa gaplashingizlar. Azizlar, biz esa sotuvga qo'yilgan navbatdagi texnikaning ma'lumotlarini keltirib o'tamiz. Traktorimiz T380-11 surasini sotiladi. 2011 yilda ishlab chiqarilgan ushbu texnikamiz holatlari ideal, ishlab turgan texnika, ishga tayyor. Motorlari qora motorda. Traktorimizning narxini 20 million so'm deyishyapti. Albatta, savdosi bor kelishtirib beriladi. Azizlar, ushbu texnikaga qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, ekraningizdagi raqamlar orqali yana boshqa ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Texnikamiz Jizzax viloyati. Azizlar, videom sizga yoqqan bo'lsa bir dona like tugunchasini bosib qo'ying. Xato va kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, biz bu uchun uzr so'raymiz albatta. E'tiboringiz uchun rahmat.